Janga. Xo'p bo'ladi. Qarindoshlar gruppasida bergan razvedka ma'lumotlariga ko'ra bugun uyga opam keladi. Jonga o'xshaylikni oshirish kerak. Ha, uyimiz darvozasidan har bitta qo'shiq filkagacha oilamizni mudofaa qilishimiz kerak. Xuddi shunday. Ukajon. Assalomu alaykum opa. Assalomu alaykum opa. Abek keldi. Alloh qizim, yaxshi keldingmi? Onajon, sizlarni shunaqa sog'inib ketdim. Ona vaziyat haqida xabar bering, qabulmi? Aloqa gap. Aka vaziyat tinch, qabulmi? Obyektga oldiga kiryapman, qabulmi? Qabul kuzatib turibman. Kelinjon, siz yaxshimisiz? Ko'rinmaysiz, go'zalim. O'zimizni bog'dami deyman bu o'zimlar, onajon. Chaynab yer to'ng'og'im. Obyekt o'zini boshqacha tutyapti, qabulmi? Uka, qayerdasan, uka? Aka, hammashini nazarga olib turibman. Qabulmi? Bobo aloqaga, bobo. Xavotirlanma bola, millat tagida yer qimirlasa bilaman, pistirmadaman, qabulmi? Qizim, Abek kuzatyapsanmi? Javob ber. Hali ammam uydan chiqmabdilar, qabulmi? Qo'shni aloqaga, qo'shni. Qo'shni aloqadaman, mahalla tinch, qabulmi? Qo'shni, bizdan ketmonni qachon berasiz? Aloqa yaxshimas. Ana tugadi, ishtaha ham yaxshi emas, bora qoling onajon. Omi, oilang bilan tinch bo'ling. Abek chiqyapti. Men ketdim, yaxshi o'tiringlar. Yaxshi bor. Ketdi-ya. Oyjon, bitta piyola qani? Oz ko'rasan, sipamasın, oz ko'rasan. Nima? Xalaq bermadimmi? Shahboz aka, Shirin akammi? Shirin akammi, Shahboz akasi? Qitiqlayapti. Ha, mazzami? Mana bir qitiqlatdingiz, qani? Uyga kirib televizor pultini topdik. Yo'q. Topib uyga kirib. Mana televizor pulti, mana konditsioner pulti, mana mashinani pulti, mana pultni pulti. Yana nimani pulti kerak? Opa, kimsiz o'zi ertalabdan beri bizdan uydan yuribsiz? Bakdaman, ikkilikka qilgandan ko'ra kreditlar to'lab qo'yinglar. Ozgina o'ynaylik, keyin to'laymiz. Adasi darvozaga qarang, kimdir keldi. Ha, Yong'in xavfsizligidan keldi. hop. Koronavirusga qarshi 70 mingdan pul yig'yapmiz, o'shanga pul beringlar. Bizga hamma sog'lom, kerak emas. Xo'p, bekorga so'rashmaydi-ku, pulingiz bo'lsa bera qoling. Mana, birovni oldiga menga aql o'rgatmagin. Ha, Parandalarni ardoqlash tashkilotidan deng. To'g'larning tushiga qarshi emlayotdi, shunga 80 mingdan pul yig'yapti. pulimiz yo'q, bizdan haydanglar, davay. Voy, bor ko'p pulimiz, bering, ertaga to'g'larimiz uchib ketsin, nima qilamiz? Mana, darvozaga odam kelsa o'zim chiqaman, dum bo'lib chiqmagin. Yoshlarni bo'sh vaqtini qisqartirish jamiyatidan keldik. Mahallada diskoteka quryapti, o'shanga 90 mingdan pul yig'yapti. Bizga yosh yo'q, hamma 18 pul. Havoy bering, ertaga bolalarimiz katta bo'lsa, vaqtini unumli o'tkazishadi-ku. Yo'qol ichkariga kir. Boshqa uylar ham bormi ko'chaga? Hammadan yig'yapmiz. Yana bir marta O'zbek kino fermer xo'jaligidan keldik. Yerni azoblash xizmatidan keldik. Tinch okeani suvini filtrlash komitetidan keldik. Bering. Qizim, mana 250 ming so'm pul, 80 ming ulushimni oldim. Endi bunaqa ishlaringga meni aralashtirmagan, ering bilib qolsa xafa bo'ladi. Xavotir olmang, baribir bilmaydilar. Interpoldan tilab pullarni qalbaga aylantirganlaringiz uchun qo'lga olindingiz. O'zicha mana loq deb o'ylaydi bu onay qizlar, borib 5 yil dam olib kelsinlar. Mana aybim yo'q-edi. Kechiringlar. Yo'qali. Assalomu alaykum. Oyim aytgan bola sizmisiz? Bola emas, yigit deb ayting. Chista o'zbekcha gapiradigan bola. Park aylanamizmi? Park emas, istirohat bog'i bo'ladi. Ha. Fontonni qarang. Fontan emas, favvora bo'ladi. Mana zati. Zdachi emas, qaytim bo'ladi. Bo'ldi, brat. Brat emas, aka deb ayting. O'zbekcha gapiringlar. Ofitsiant chaqirasizmi? Ofitsiant emas, girgitton. Ha. Nima zakaz qilasizlar? Zakaz emas, buyurtma bo'ladi. Buyurtma. Tanovul qilganda qanday tansiq taomlaringiz mavjud? Golubsi bor. Golubsi emas, do'lma. Xalades bor. Xalades emas, bilqildoq. Ha, menga bitta stakan. Stakan emas, finjon. Sveji. Sveji emas, barra deyiladi, o'zbekcha. Basseyn emas, hovuz. Skameyka emas, o'rindiq. Samolyot emas, uchoq. Kachilo deyilmaydi. Bo'ldi-da, endi jonimga tegdingiz-ku, girgitton bir qildoq marra sarra, davleniya oshib ketdi. Zavrina deyilmaydi, qon bosimi deyiladi. Ey, to'xtang, ze bo'ldim deyilmaydi. Voy, tepdi. Va
Rahim haqqim ha. Tug'ilgandan keyin ismini Jahongir deb qo'yamiz. Jahongashda bo'ladi. Hech ham demana qo'shnimizdan emasmi Jahongir tog'a. 7 yildan beri Rossiyada yuribdi. Bechora xotini Xaysikodek kutgan bo'lmaydi. Topdim. Ismini Messi deb qo'yaylik. Bo'lmaydi, o'g'ri bo'ladi. Qanaqasiga? Oltin to'plarni o'g'irlab olgan, bilmaysan sen. Bolamiz ismini Elon Musk qo'yaylik, boy bo'ladi. Bitta uyga bitta ilon yetadi, bo'lmaydi. Cho'p bitta do'ppada shashlik qil. Boy qabul qo'yaylik, es-xushli bola degani. Qodirxon qo'yaylik, umri uzoq bo'ladi. 9 ta seriya. Bolangizni metrkasi tayyor. Ismini nima deb yozamiz? Ismini o'zimiz yozib olamiz, bering. Mana ruchkanglar bormi? Bor. Tinchlikmi, yig'lamasizmi? Ha, maktabdan o'g'limiz faxriyorlik olib kelibdi. Faqat ismi joyi pustlar, shunga bir ism qo'yishimiz kerak. Dada, oyim menga bitta ism qo'yinglar. Ishga kira olmayapman, pasport olmayapman, armiyaga bora olmayapman. Bitta ot qo'yish shunchalik qiyinmi? Rahim haqqim qanday bo'lam shuni uylayapmiz. Hamdam qo'yaylik. Ronaldo qo'yaylik. Mbappe qo'yaylik. Yana ishga ketyapsizmi? Ketavering shu ishingizga. Ish uy. Menga umuman e'tibor bermaysiz. Tupurdim o'sha ishga, senga e'tibor berib turaman endi. Yuzingga o'g'ri ko'p ekan, e'tibor bermagan ekan shu paytgacha. Boring-ki. Katta. Oyog'ing qiyshiqmi sani? Qanaqa yuribsan? Oyog'im to'g'ri tushundingizmi? Semiribsan, ha? Ha, yo'q-e. Ertaga obedda xolamlarnikidan nahorga osh ekan. Tishing sarg'ayib ketibdi, ha? Kasal tushganmi? Deqan, o'zim ham aytdim, bodring olib kelaman, lekin yemayman deb. Sani kipriging tabiiy, original emasmi? Qo'ying joyiga boring, boshqa qiladigan ishingiz yo'qmi? Xurrak o'tmasan, xurrak o'tasanmi? Futbol ko'rmayapti-ku. Boring. Tishingni g'ichirlatma, ha? Muncha qorayib ketgansan yo makiyaj qilmadingmi? Voy, siz jonga tegib ketdingiz-ku, nimaga menga yopishib oldingiz? Borib ko'chaga chiqib ishli erkak kishi uyda nima bor? Sen tishing protezmi o'g'li? Nima balo pishirgansan, yeb bo'lmaydi, salarkan ta'mi kiradi. Onamdek ovqat qilishga o'rgansan sen. Baqirma kelinimga, o'zi sekin-sekin o'rganadi. Yig'lamang, kelin, yig'lamang. Yig'laganim yo'q edi-ku, oyijon. Kir yuvishdi, bilasanmi sen? O'zi qo'ling oyoqmi sani? Toza-ku. Nima toza bu? Oq futbolka edi bu. Baqirma kelinimga, onasini qornidan o'rganib tushmaydi-yu. Yig'lamang, kelin, yig'lamang. Yig'lamoqchi bo'lsindim, oyijon. Sizda yo'qmaydi-da ona. O'g'lim, o'g'lim. Qanaqa kesilgan bu qovun? Oyijon kesdilar. Ko'rding, chok kesilgan, rovni bilan o'rgan. Yig'lamang, kelin. Oling. Qanaqa yuvgansan buni? Yuvgayna yuvmaganing toza edi-ku. Kelin. Oyijon, nima qilay, yig'lamaymi? Wi-Fi'ni ko'dini ichiydi. Ketaman oyimikiga. Keta. Ma'mi tarifga 2700 so'm turadi. Xafa bo'lma endi, onam ularga seni urushaman-da. Bo'lmasa onam men qizg'onarlar o'zi. Seni yaxshi ko'raman, bo'yla qiling-da. Sen onam qanday? Ha? Yig'lama bolam, yig'lama. Adasi, men bu ko'ylagingizni adamga beribman. Nimaga? Bak, sizga yarashmaydi, eskicha-ku. Dadang o'zlari moda deb yirtqishim yuralar-ku. Men bu sportivga zakamga beribman. Bak, sizni kiyamayapsiz. Akang kiyadimi shuni? Ha, qishda kiyadilar. Opa yaxshi o'tiring. Pochcha, shuning uchun rahmat. Sen bodring kalla. Ey, men nimam qani? Xolamga berib Shortiga. Mana puma trikon ko'rmadingmi? Pochchamga berib Men nosim ko'rmadingmi? Ammamga berdim. Salamandra topishgan ko'rmadingmi? Tog'amga berib Mana jumon futbolkam ko'rmadingmi? Singlimga berdim. Sen yaranga yo'qla, yurakka to'kirding-ku. Nima bu? Hamma kiyimlarni berib yubordik, shu kiyurma barqsariq qilib. Ha, как раз 2-3 ta barglaringizdan berib turing, taqdir olmoqchi edim. Yo'q, qale. Buxardan yopib yuring. Uni tejasak oilamiz budjetiga foyda bo'ladi. Hayot menga bergan mashaqqatlaring evaziga rag'batmi bu qanotsiz farishta? Nima qilyapsan? Kartoshka ekyapman. Pulga sotib olmaymiz, pul tejalib qoladi. Bunaqa xotinlar faqat ertakada bo'ladi, o'ylardim hayotda ham bor ekan-ku. Yo tomonga sabzi ekan. Svetlani o'chirib yuring. Pulini o'zingiz to'laysiz-ku, pulingiz ketmasin. Bu xotin emas, bu jackpot bu. Oyimga borib kelsam maylimi? Ha, hozirman yo'l kirib pul beraman. Yo'q, piyoda borib kelaman. Cho'ntagingizga ham, sog'lig'imga ham foyda. Bu xotin emas, bu dunyoning 8-mo'jizasi bu. 10 yil oldin shu xotinga uylanganimda hozir Bill Gates bilan ilmimiz ustoz deb yonimda yurardi. Mani oyligim tushganda qani? Gapga berdim qo'yli, oldim. 3.800.000 pul. Bu arzimagan pul-ku. Arzimagan pul. 3.800.000 so'm. Bu yopib yuring, oilamiz budjetiga foyda bo'ladi. Yo'q, qale.
o'qirsa u yeydi, ishini qilaman, ovqat qilaman, kir yuvaman. Bo'ldi. Mana odamlarga o'xshab ishlashni xohlayman. Ishlab qo'yganimi ishkilar? Ancha chiqmayapti-ku. Qara, mana shunaqa magazin ochsammikan? Ha, bo'ladi. Och gap sotib o'tirasan, gap marketni bosib qo'yasan. 2 etaj bo'ladi, bo'ladi. Podvalni moshina qo'yib qo'ydim. Mana shudan tikuv sex ochib bering, ishlatardim. Rahmat. Tikka tugmayaz ko'rdik. Uyalganni qatlab-qatlab bekityapman. Go'zalik salon ochsammikan, nima deysiz? O'zingni ortmaysanmi deyman-da. Sen dastlab chiqib qo'ysang bo'lmaydimi? Nimaga? Endi uyda gapirib ko'cha toshga usta qilsan, qiynalmaysan deyman-da. Qaralik, stajing bor. Bog'chapa bo'lsang bo'lmaydimi? Bolaga erta aytib o'tirasan sen. Ertaga bilmayman-ku. To'yda oldin aytayding-ku ertaga. Uchastkavoy bo'lsang-chi sen? Nimaga? Tergashga yaxshi bo'lsan deyman-da. Men bilan hazillashmang, men organida ishlayman. Jamiyatni korrupsiyadan tozalayman. Sen darvozani chayon tozalayolmagansan, korrupsiya deysan. Ketmayapti-da, qancha artsaman. Yuvish kerak. Rustaldan o'qituvchi bo'lsamchi? Как тебе зовут? Ovqat pishib qoldi. Bilmasam qo'y. Здравствуйте. Ko'k keyin qurbonlarimda bor. Ana bu devorga nima bo'lgan bilmaysanmi? Buni shkaturkasi qishda bo'lgan, hali qotishiga ulgurmasdan shpaklyovka qilib yuborishgan. O'shaning uchun to'kilib tushgan. Shahboz aka, mana bozorlik ro'yxati. Pakachka, piyoz, chest, 4 pachka elektrod. Qo'yxona yasamoqchi edim. Ha, kimdir o'ldi meni serialingga. Sement narxi yana oshibdi. Qarang, mehmonxonani bu yerdan qilish kerak, chunki quyosh daryodan tushyapti. Oshxonani bo'lsa sal ichkariroqga qilish kerak. Ovqatga tog'olanglar uyga bor. Maslahat berib-o'tdim-da. Qo'shni yaxshimiz? Savat qilmadingmi? Mana savat. Zo'r ko'tardi bu. Shahboz aka bormadi. Yo'q, qo'y. Xo'p-deng. Bo'pti kir. Oy, mazza qildim, rahmat. Bolgarkani o'ziga ham taksi ko'z bo'ladimi odam? Shahboz aka, bugun meni bayramim sovg'a bermaysizmi? Jinnimisan sen? 8-marta o'tib ketgan-ku. Har yili avgust oyining 2-yakshanbasi quruvchilik kuni, ya'ni meni bayramim. Qala yo'qdimi? Rahmat, xuddi o'zim xohlaganimdek. Hammaga xayrli kun. Bugungi quruvchilar bayrami bilan barcha Xonsaroy kompaniyasi xodimlari va quruvchilarini tabriklayman. Ha, mana ham darvozaga odam. Ah, Ha, qo'shni. Jiyan biz uchastka qurayotgandik. Shunga nima material kerakligini bilmayapmiz. Shunga kelin biz bilan bozor borib kelsin. Shuni nima material